Sizlar mafiyami nima xizmat akajonlar? Toshkentga dastavka bor. Bo'ldi, hech qilamiz. Dori pora emasmish qilib. Pishak. Pishak? Buni ismi Barsik. Agar Toshkentga vaqtida olib bersang, $10,000 beraman. Bo'ldi, davay, olib boraman aka. Buni o'zi $50,000 turadi. Nimaga bu tilla tushadimi? Agar vaqtida olib bera olmasang, sen tilla tushasan. Aynan qara. Faqat buni oldinga o'tirg'izib ketasan. Oldimga sal g'alati emasmi? Yonimga o'tirg'izsam mayli? No, yoningda. Ha. Oldisidan kelgan. Bo'ldi. Qani tursak. Hozirmish ko'kanda tursak, ha? Barsik. Ha, barsik. Ke jonim. Toshga 3 kishi, toshga. Короче, arslonlarim. Brat Toshkent ketyapti. Tipa klient bo'lib o'tirib olamizda, cho'lning o'rtasiga borgandan bratni bosib, kentrini olamiz. Yes. Maydalab sotamiz. Menga qarasang, senga boshimni qimirlasam hujumga o'tasan. Bosaman. Tushunarlimi? Bizning guruh, Mehri daryo o'g'rilar. bizning shior. Layli, meni unutmayli. Ketdik. Qani ketdik. Yevra basharalaringga sizlar nima bo'lgan basharalaringga? Biz kirish yopamiz quyoshga yaqin-ku. Qurilish. Qani yo'limiz bexatar bo'lsin. Barchikjon sen qandaysan? Va kelajakdir. Farzandingizmi bu? Jinimisan? Mushuk bu, pishak. Dastavka bir akaniki. Onna. Ayo bo'lmaydi bu. Shuni deyish kerak edi. Ketdik. Kim bu apa? To'xtamang. Ya to'xta bilmayman. Assalomu alaykum. Va alaykum. Voy men o'lgan yigitimni uyga kelamiz. Astagfirullah. Nima deyapsan? Tinchlikmi nima gap? Toshkentgacha. Ya singilcha uzr, joy yo'q. Mana joy bor-ku. Abi Barsikni joyi ko'rmayapsanmi? $500 beraman, o'ylab ko'ring. Haydang. Oling. Aka, mabodo o'lib tirilmaganmisiz? Nima deyapsan sen bu yerdan beri? Tavba qil. Yamonam o'lgan yigitimni ushqayapsiz-da. Ya o'lgan o'lib ketdi. Nima deyapsan sen mana? Akam ham suxaring qaydan gaz mazasi dahshat. Ya mana jinnini qara. Nimani yeyapsan sen? Suxaring mana suxaring. Suxaring? Ha? Bu mushugimni ovqati-ku. Barsikda ovqati-ku. Mana uni ye undan ko'ra, mana uni ye. Nima qaysini? Mana to'g'ri asalini ye, tavba qildim. Ye. Mazam bo'lmayapti. Qusma moshunga. Jam telefon bo'lyapti. Assalomu alaykum shef. Ketyapsizlarmi? Ha, juji sal cho'lga yaqinlashib qoldik shef. Aya qara. Barsikni to'sib qo'y. Nima barsikni to'sang? Ha, to's. Nimaga o'zi chiqolmaydimi? Yo'q, gapni ko'paytirma. Bo'ldi, to'samizda, hozir to'saman. Bo'ldi, sal chetroq qo'yib hozir to'saman. Barsik tushdi polvon. Bos. Barsik, chushqi bola. Nima bu tush qilmaydi, a? Vlajeniy salfetka nimaga? Mushukni ko'tini artishga. Yo'q, shart emas. Shunisi qilmaydi bu. Mana. Ishni so'rasdi. Qulay. Ye? Nima bu qulayapti? Spirt ko'proqmi deyman, ha? Nima qilyapsizlar? Yo'q, bu shu narsa. Barsik chushqi bola. To'xta, meni ham mazamni qochirdim. Nima qilyapsizlar? Nima bo'lyapti? Nima qilyapsizlar? Mana Barsikni ham to'sib oldik. Aka, menga qarang, ismingiz nima edi o'zi? Nig'matilla? Mening o'lgan yigitimni oti Nig'matilla edi. Ne'matilla saniki. Bo'ldi qey, tavba qildim. Anaga nima bo'ldi? Nima qilinyapti? Yo'q, yaxshi-ancha. Sen salfetkaga nima surtding? Asal, oddiy asal bu. Aka, e'tibor qilmang, bularning shunaqa kasali bu. Ha, bo'ldi. Cho'lga yetib qolmadikmi? Ya cho'lga hali bor. Hozir 1 minut shep qiling. Ha, shepim. Barsikni to'sdingmi? Ha, Barsikni to'sdim. Zo'rg'a bir aldab to'sdim ha. O'zingga nima yeydi? O'zingga nima deysizmi? Ha, Men uni yemaydimi, men uni? To'g'ri asalini yemaydimi? Barsik tuxum yeydi. Tuxum yeydimi? Ha, Bo'ldi, hech qilamiz shepim. Xo'p. Barsik tuxum yer ekan. Qanaqa tuxum yerkan? Qaynatilgan tuxumda. Nechta kerak deyapti? 2 ta. Bor-ku menda.
Qaysi sanda tuxum bormi? Damashniy tuxum bor. Yo, damashli bo'lmaydi deyapti, unaqa. Qanaqa? Boshqachasi. Sandagi emas-da, короче. Здравствуйте. Hoppa, ruschani bilmayman. Вот ваши яйца и хлеб. Demak, yaisa degan tuxum ekanda. Yaisa xleb deyishim kerak ekan. Assalomu alaykum. Здравствуйте. По-русски говоришь ки Да. Что вам надо? yaisa, Ага, жареный или вареный? xleb. Что? Вот tuxumcha bo'ladi-yu. Qo'qoroqub, paq. Я вас что-то не понимаю. Tuxum der, tuxum. Вот белый, строгий пaq. Он вот cho'ja. Paq. Дайте. Значит, яйца. Yaisa. Xleb, И хлеб. xleb. Barsik sassiq tuxumchani yedi. Ha, shepim. Barsik tuxum yedimi? Ha, yedi, tuxumchani mazza qilib yedi. Zerikmay ketyaptimi? Ha, yo'q, zerikmayapti. Endi Barsikka ertaga aytib ber. Ertaga aytay? Ha, Allah aytib bir sut bermaymi? aytib ber dedim. Ha, bo'ldi, aytamiz, aytamiz. Bo'pti, xo'p shepim. Barsikka ertaga aytish kerak ekan. Kim yaxshi ayting bilan? Aka, nima pishak bu o'zi buncha avalayapsiz? Sizlar bu pishakni bilmaysizlar. Bu pishak zotli pishak. 50 ming dollar turadi mana shu barsi. Aa, pishak 50 ming dollar turadimi? Mana qimmat pul ekan-ku. Ha, sendan qimmat. Bu pishakni dastavka qilishim uchun menga 10 ming dollar berishmoqchi. 10 ming dollar? Серьезно? Pishakka 10 ming dollar dastlabki. Ha, xohlasa men buni yeymizaman, xohlasa bir nima bilmayman, endi majburman. Xullas, qadim o'tgan zamonda juda olis tomonda Barsik degan bir mazgini Barsik qiladigan bir mazgi hojatxona qayerda shunday qistab ketdi. Kimdir aytib tursin? Ertakmi, rivoyatmi? Rivoyatmi nimadir? G'azal bo'lsa ham. Aytaman. Barsik katta tezlik bilan O'zbekistonning janubiga qarab yo'l oldi. Zolishgan. Zo'lishga kunlardan bir kun Bir suv yo'q qo'li chagani-ya. Voyib ketamiz. Singilcha akalash qayerga qochyapti? Bilmayman, pishakchani olib qochib ketdi. Nima pishakni olib qochadi? O'rniga 3 ta jenter olmoqchi sotib. Yo'q. Ya qo'y Barsikka bilib ber, Barsikka ishga. Wow! Birinchi bo'lmasa o'lib ketgan qizil kitob tushadi, o'lib ket. Nimaga qaramadingiz? Ya Barsikam? Ya omonatimi? Barsik. Endi nima qilaman? Siz siqilishingiz o'lgan yigitimni ushlayapti. Zaybinaxon ekan sen borka. Sani bir yigiti o'lmasin ekan borka. Hammaga ayt yigiti o'lganligini. Pest! Ana pishagimiz Barsikmi? Ya, Barsik emas bu. Yomon mushuk ekan. Kuz. Hey, mushuk. Bilasanmi nima keldi? Hayotga bo'lgan anaqa keldi. Yur. Bratanlar, sizlar zottor pishakka yaxshi tushunasizlar-ku. Sotamiz olmaysizlarmi? Olamiz aka, qancha deyapsiz? 50 ming deyapmiz, 35 mingga beramiz. Beramiz aka, naqd. Aka, 25 ming naqd beramiz. Ikkita jentrani puli ber. Bering. Mana. Aka, izdivasiya qilmang, buni ichchi bitta jo'zga tiqib qo'ying, xo'p? 25 ming dollar deyapman. Zottor mushuk ko'rmayapsizmi? G'alati emasmisizlar? Do'konimdagi hamma narsalar uncha chiqmaydi-ku aka. Olmaysizmi shunda? Yo'q. Aytdim men senlarga shu jentran tinchgina olish kerak edi. Mana ahvol. Men bilan maslahat qildingmi? Sen uxlab yotuvding, seni olib qochganimga shukr qil. Boy aka, bu pishak sizga yarashadi-da, turishini qarang. Nech pul bu mushuging? 50 ming aka, kami bor. So'mdami? Dollarda. Dollarda? Turi qalay bu yerdan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, mana Barsik sizga topshirishimni aytganda mana topshirdim, esalomon. Bu rasmda semiz edi-ku bu? Semizida endi yo'l azobi ozib ketdi-da, odam ozib ketyapti-ku. Rangi ham seriyimidi? Emas, sizga nima dedim? Yo'l azobi dedim. Stressga tushdi bu bechora. Oqarib ketdi shunga sochlari. O'zi yaxshimish qilib? 1-2 kun boqing, o'lmasa agar yaxshi bo'lib ketadi. Ha? Zo'r bo'lib ketadi. Bo'pti uka, mang vaqtida olib keldingiz. Xizmat haqqingizni oling. Yo'q aka, pulingiz kerak emas. Oling yurakdan. Aka, shuni yuragingizga tiqib qo'ying. Qaytib mushuk dastavka qilganim bo'lsin. Hozir.
Pishakni so'ramoq bo'lmasang nima qilaman degandim. Agar vaqtda olib berolmasang, sen tilla tushasan. Yo'q, aka manikidan tilla chiqmaydi. Men harakat qilsam ham chiqmaydi. Endi u отравление bo'lsa chiqmasak agar. Pishak $50,000 turadi. Menga qara. Pishak inson qadridan shunchalik muhimmi, ha? $50,000 deb og'zingni ko'pirib gapirasan. Ayniqsa qanchadan qancha insonlar oshnaxonlikda o'lyapti. Sen pishagingni narxini aytasan? Ha? Sadqai odam ketlaring. Sanlarga inson qadridan pishak qadri muhim bo'ldimi? Yo'q. Shuncha gap, ha? Shuncha gapirdim, urding, ha? O'ldir. Shoshma. Mana o'sha sen insonlardan ustun qo'ygan pishak. Bir tiyinga qimmat. Ko'chada kuchiga bo'lmayapti. Ishla. Bu pishak uchun akam o'zi yemagan tuxumlarni yedirdi. O'zi eshitmagan ertaklarni aytib berdi. Sen bo'lsa kelib xo'rlayapsan. Odamgarchilikmi shu? Aql chichma otalar so'zi. O'zing insofli bo'lib qoldingmi? Nima o'g'irlading pishakni? Kimdan so'rab o'g'irlading? Ha, qaysi vijdon bilan kelding oldinga? Nimaga kelding? Gapir. Bagajda krossovkasi qolib ketibdi. Vay bana, vay